O'zbekistonda 10 mingdan ziyod bemor transplantatsiya amaliyotiga muhtoj. Ramazon oyida oziq-ovqat mahsulotlari narxini sun'iy oshirib olish tanqid qilindi. Oqqo'rg'onda internet tarbiyalanuvchilari tajovuz qurboni bo'ldi. Navoiyda mudofa bo'limining prokuror mansabdori mahkamaga tortildi. Joriy hafta o'zbek matbuoti shu kabi voqealar haqida yoritdi. Ularning ayrimlari bilan mikrofon oldida Mehribon. Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanidagi 78 sonli ixtisoslashtirilgan maktab-internat tarbiyalanuvchilari tajovuz qurboni bo'lgani, 16 yoshga yetmagan tarbiyalanuvchilar g'ayri-ijtimoiy xatti-harakatlarga jalb etilgani fosh qilindi deya xabar qiladi Darakchi nashri. Ushbu o'quv maskanida ehtiyojmand serfarzand oilalar vakillari hamda ota-ona g'amxo'rligisiz qolgan aqlida nuqsoni bor bolalarga ta'lim-tarbiya beriladi. Aniqlanishicha, maktab-internat rahbarlari uzoq yillar davomida ko'z bo'ymachilik qilib, ta'lim maskanidagi haqiqiy ahvolni yuqori instansiyalardan yashirib kelgan. Maktabgacha ta'lim guruhlari uchun alohida yotoqxonalarning mavjud emasligi, bolalar uchun yuvinish sharoitlari yaratilmagani, hojatxonaning nosozligi oqibatida tarbiyalanuvchilar teri tanosil kasalliklariga chalingan. Qayd etilishicha, maktab-internat mansabdorlariga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Avvalroq Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi 1-chi mehribonlik uyi mas'ullari tomonidan norasida tarbiyalanuvchilarga jinsiy va jismoniy zo'ravonlik qilingani, xayriya pullari o'zlashtirilgani yuzasidan sud jarayoni davom etayotgani xabar qilingandi. Navoiy viloyati Konimex tumani mudofaa ishlari bo'limi chaqiruv bo'linmasi boshlig'i katta yordamchisi harbiy xizmatga talabgorlardan pora olib kelgan deya xabar qiladi 21 asr nashri. Ismi oshkor etilmagan mudofaa rasmiysi tibbiy ko'rik va boshqa masalalarda yordam taklif qilib nomzodlardan 1,5 million so'mdan 3 million so'mgacha pora olgan. Qayd etilishicha, mehnatsiz pul topishning haddisini olgan boshliq yordamchisi o'nlab odamlardan pul undirib kayf safoni surib yuravergan. Sud hukmiga ko'ra mudofaa rasmiysiga nisbatan 4 yil 1 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan. U shuningdek muayyan muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik lavozimlarida ishlash huquqidan mahrum etilgan. Xorazm viloyati Bog'ot tumani tibbiyot birlashmasi shifokori Sherzon Allashukurov 2 yashar bolaning bevaqt o'limiga sababchi bo'ldi. Darakchi nashri xabariga ko'ra, 2015 yil 12 avgustda tug'ilgan Komronbek Quvondiqov kasalligi bois tuman tibbiyot birlashmasiga olib kelingan. Shifokor Allashukurov esa bolani to'liq tibbiy ko'rikdan o'tkazmasdan yuzaki tashxis qo'ygan. Bemorni ichak infeksiyasidan davolash chorasini ko'rmasdan uyga javob berib yuborgan. Shifokorning o'z vazifasi sovuqqonligi oqibatida esa bolakay olamdan o'tgan. Sud hukmiga ko'ra shifokor Allashukurov Jinoyat kodeksining 116 moddasida ko'zda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanib, unga 4 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan. Shifokor 2013 yilda ham ayni shunday jinoyat sodir etgani ma'lum bo'lgan. O'zbekistonda 10 mingdan ortiq bemor a'zolar va to'qimalar transplantatsiyasiga muhtoj. Bu degani shuncha odamning hayoti xavf ostida deya yozadi Hurriyat nashri. Shu sabab Adolat partiyasi odam a'zolari va to'qimalarini transplantatsiya qilish to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqdi. Ushbu hujjat ayni paytda deputatlar ishtirokida tibbiyot muassasalari va o'quv yurtlarida muhokama qilinmoqda. 2017 yildan buyon Vazirlar Mahkamasi qabul qilgan vaqtinchalik nizom asosida mamlakatda buyrak va jigar transplantatsiyasi operatsiyalari o'tkazilmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi rasmiysi Ulug'bek Yo'ldoshevga ko'ra, hozirda bunday murakkab jarrohlik amaliyotlari dunyoning 40 dan oshiq davlatida amalga oshirilmoqda. Ramazon boshlangach bozorlarda bu oyda xaridorgir bo'ladigan ayrim mahsulotlarning narx-navosini sun'iy ravishda oshirib olish holati kuzatilmoqda. Oila davrasida nashriga ko'ra tijoratchilarning bu xatti-harakatidan esa xaridorlar mamnun emas. O'zbekiston musulmonlari idorasi vakili Isomiddin Ahrorov bu holatga munosabat bildirib, oziq-ovqat mahsulotlari narxini sun'iy ravishda oshirishdan islom shariati qaytarganini ta'kidlagan. Unga ko'ra tijoratchilar odamlarga og'irlik va aziyat yetadigan harakatlardan tiyilib, yolg'on g'irromlik aralashtirmasdan savdo qilishi lozim.